Jizzax viloyati Yangiobod tumani Sarmich qishlog'ida yashayman. Yoshim 14 da, 18 maktabning 8 sinf o'quvchisiman. Bu yil Yosh kitobxon tanloviga qatnashdim va viloyatda birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Bu yil ikkinchi yil qatnashishim. Birinchi yil qatnashganimda biroz balim kamroq edi, o'tolmagandim. Har doim har bir narsani natijasi bo'lishi uchun albatta mehnat kerak. Har bir inson biror bir g'alabaga erishish uchun biror bir narsadan kechishi kerak. Uyqusiz tunlar, qorong'ida o'qigan kunlarim, har bir narsaga mehnat bilan erishdim. Masalan, onajonim barcha kitoblarimni, yo'q kitoblarni olib kelib berdilar. O'qituvchilarimga kattakon rahmat. Ular meni doim qo'llab-quvvatlab turibdi. Durdona juda ham o'zi kichkinaligidan kitoblarni o'qishni yoqtiradi. Bayramlarda kitob sovg'a qilaman. Man qizimdan juda ham umidlarim katta. Ko'proq kitoblarni o'qiganda mana mutolaalarga kiradi. Avval o'zimga o'sha kitobni xulosasini aytib beradi. O'zim tinglayman avvalo. Keyin bunga ko'pdan ko'p ustozlar yordam berdi. O'zim olib boruvdim viloyat bosqichiga, lekin men o'sha yerda hayajonlandim. Shunaqa hayajonlandimki, endi ta'riflashga til ojizda. Baribir farzandingizni yutug'i boshqacha bo'lar ekanda. Hamkasblarim hammasi tabrikladi. Ko'cha-ko'yda ko'rgan qarindosh urug'lar, hattoki begonalar ham kelib, "Voy, qizingni yutug'i bilan tabriklayman" deb hammasi yaxshi niyatlar bildirib tabriklashdi.